Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Biz ishni bo'ldik. Ish hozir ko'rsatamiz, ish qanday bo'lganini. Baho beringlar, obuna bo'lib, like tugmasini bosishni unutmanglar. Mana ishimiz. Ha. Yerga eski bor edi, eski bo'lsa profil bor edi. Qaysidir usullar taxlab ketilgan, uni uzib tashladik. Qoparib tashlab o'zimiz qayta taxlab qo'ydik buni. Oldingi videolarni ko'rsangiz agar, mana shu yerda karkas bor edi. Ustalar ishni eplab bilmaganlar. Mana dizayner qanday berilgan, shuni taxladik. Eshik oldilari mana. Bu yer kafel bo'ladi, tagi yopiladi. Unga ziyon yetkazmasdan taxlangan bu. Baquvvat bo'lgan. Mana. Chiroyli qilib fasad bo'ladi. Ana u g'isht bilan terilgan, qanday terilgan bo'lsa, qanday hisob-kitob taxlangan, bu ham shu holatda taxlangan. Bunisi ham shunday. Bu yeri mebel bilan yopiladi. Pastlari hammasi известняк tosh bo'ladi. Tosh bilan yopiladi. Bu tomonlari ham shunday. Xuddi unga o'xshab, bu yer ham tosh bo'ladi. Taylari chiroyli. Bu yer fasad bo'ladi. Fasad qirralari qanday ana. Ana chetlari qanday yopishgan. Akfaga hech narsa urilmagan. Faqat orqa tomondan karkas qilib taxlangan bu narsa. Hammasi shunday. Mana. Hamma yer bir xil o'rinda, bir xil nol. Bu yer oshxona. Oshxona bu. Bu ishlagan joyimiz bu yer gostinitsa bo'ladi. Osh markazi, osh sentr. Bu yer oshxona. Hali bu dimoxonalar o'tib, shaxta bo'ladi, qozonxonalar bo'ladi. Bizlar ishimiz faqat gipsokarton. Bu yer dizayner bo'yicha, bu yer gipsokarton fasad bo'ladi. Bu yer rekadan vagonka bo'ladi shu tomoni. Bu yer ham bu yergacha vagonka bo'ladi. Bular yopilishi kerak. Bular bu yerda ko'p edi, deydi, qolib ketdi. Xo'sh, ana bu yer ham vagonka bo'ladi. Rekadan taxlanadi.